Assalomu alaykum. Sizlar bilan yangi yerlikda ko'rishtiribmiz. Qani marhamat, tanishamiz va sizlarni bildiramiz. Bu xonamiz razmerlari mana ko'rib turganingizdek 2 metrga mana qasi uzunligi 3.30 bo'lyapti. Bu tomonda vanna, bu tomonda rakina, bu tomonda bo'lsa uydas bo'lyapti. Qani bitishini ko'ramiz. Qanaqa chiqadi? O'zim ham sizga aytaman. Ikkinchi. Ana do'stlar, dush xonamizdan bitdi. Ko'rishlar mumkin mana. Mana yonadigan chiroqlar bilamiz. Mana bu rakinamiz. 3 xil svet yonadi. Issiq suv, sovuq suv, rakina eshiklari mana sekin yopiladi. Odamdan erkakdagi taq tuq qilib deb mana eshiklar. Isqlar bilan eshiklar. Parda, kiyim kiyiladi, bosh kiyimlari. Mana qo'rqatib, qo'rqatib uchun eshiklarimiz. Va mana ko'rib turganlardek, xudo xolasa devorlarimiz panel bo'ldi, pollarimiz jansli kafel bo'ldi, patolda plastik. Sizlar bilan men sizlarga ko'rsatdim, keyingi obyektlarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.